Salom do'stlar, siz bilan yana sizning bilan yana men Azamxon Abdulaziz. Bugun sizlar bilan birga ishlaymiz. O'tgan darsda sizlar bilan skratch dasturlash muhiti bilan tanishuvdik, ya'ni imkoniyatlar bilan tanishmishdik. Endi ularni ya'ni multfilmlar yaratish, o'yinlar yaratishimiz oldin ular joylashtirish, fonini o'zgartirish kabi dasturlar bilan ishlaymiz. Endi birinchi bir ikkita inglizcha so'zlar aytaman. Name bu nom, ya'ni spratga nom berish. Show faol yoki ko'rinmas qilish. Sizi sprat o'lcham. Directions burilish burchakligiman. X, Y spratning boshlang'ich pozitsiya o'rnatishi. Endi bir narsani aytib o'tay. Sizlarning kompyuteringizdagi til Ruscha yoki inglizcha boshqa tilda bo'lishi mumkin. Shuning uchun biz tilni o'zgartirib olamiz. Mana men o'zbekchaga o'zgartirib oldim. Ingliz tiliga o'zgartirsa bo'ladi. U pu abrakadabra. Endi xuddi shundan o'zbekchaga o'zgartirib qo'yamiz. Yer shaklini bosasiz. Keyin o'zbekcha. O'zbekcha. O'zbekcha o'zgartirib olsangiz ancha oson bo'ladi. Mening birinchi loyiham deb nom berarkanmiz. Ochish, saqlash, boshqarish, rekord saytga ulashish, chiqarish, ochish. Project dur saqlandi. Открыть. Project deb nomlab saqladik. Endi bunga birinchi qiladik. Endi biz shundan sahna tanlaymiz. Mana o'zining kutubxonasi bor. Kutubxonasidan masalan qayer tanlaylik? Kimga qayer yoqadi? Masalan menga asosan yoqadigani mashi. Next city where star. Okay. Party room rock. Gosh, demek mana sport oldik. Mana uchrashuv o'rnatishimiz mumkin. Shartnoma yozamiz. Endi sprite tanlaymiz. Bu yerdan sprite kutubxonasidan fantastik xavfli odamlar transportivkaga o'tsak, mashinani tanlaymiz. Videoda nosozlik va kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uzr so'rayman sizdan. Endi keyin bu sprite endi sal o'zgartirishlar kiritamiz. Buni kichkintiramiz birinchi o'rinda. Biz yo'limizga uncha to'g'ri kelmayapti. Endi kichkintirganimizdan keyin kostyumlar bo'limiga o'tib turib, buni rangini o'zgartirishimiz mumkin. Masalan, bo'yash uchun qora. Masalan, ko'k rang deb turib. Bo'yashimiz mumkin. Endi amcha kam bo'yayapti. Darrov bo'yash qilaylik. Menga yoqdi. Endi yashil rangdan ham olaman. Qalay, sal o'zgartirish kiritsa bo'ladi shunaqa qilib. Yoki Ctrl-Z bilan orqaga qaytaramiz hozir. Mana bu yerda ham orqaga qaytarish tugmasi bor. Endi buni qilganimizdan so'ng endi o'zgartirish kiritishlarni ko'ra oldinglar. Mana shu yerdan o'zingiz tushunasiz, bu chiziq chizish. Endi qitirozamiz. Endi bunga endi birinchi mashqimiz mana shu tanlash, sahna sprayt tanlashdi. Endi esa ikkinchi mashq. Spraytga biroz o'zgartirishlar kiritamiz. O'chirishdan oldim. Men mana bu yerda esa o'chirg'ich. O'chirishdan olib, to'la qo'yib, ancha muncha o'zgartirish kiritamiz. Endi qarang. Xuddi bu yerdan o'tilgan, ilmi deshib ketgan moshinaga aylandi. Endi
Şuradan bitti çizikti ortaya ilik. Bana bu yörge kare yaptır. Kale. Rızık sek. Boşuna bir yada görüntürüp de doğrusu. Bir yada görünmeyip de. Gen. Dik sek. Kaytadım boşuna. Moshnamiz bir antiqa harakatlanib moqda. Bularni o'rganganlarmiz. Nimalarni o'rgandik? Spreylarni sahnaning ikkita qismiga joylashtirish. Ya'ni sponjorlar obyekt ustiga olib borilib, va chap tugmasini bosib turib sahnaning istalgan nuqtasiga qo'yiladi. Bundan ham kitobda bu juda qiyinlashtirib yubordi. Mana turib bosiladi. Buna emez. Çap tamam bosarsız. Olas koyuyoruz. Bu aşağıda payda bu kola. Hiç kanaka sürüş, buruş. Yani sprite sahneye koyuş. Bugün bana bu joy gerek. Bana şu tutu tükme arkayı biz yani sprite alışımız mümkün. Yani grafik muhabirir oradan da resim yaratış. Bu yerler. Bana bugün deyem. Bunda sprite. Bunda fon çizimiz mümkün. Gel loyihani saqlash uchun file save to your computer. Mana hozir. De hovli mana save pictures of stars. Hatto saqlayin qilsam bo'ldi, saqlandi. Qarab turing. Ey, boshqa qilamiz. Mana siz bilan endi o'rgandik. Endi savol va topshiriqlar degan joyi bor kitobning oxirida. Sprite nima? Uning vazifasini tushuntirib bering. Sprite bu biz tanlagan narsa, buyuk jihoz. Endi uning vazifasini tushuntirib bering deyapti. Uning vazifasi biz yozgan buyruqlarni bajarish, qilish. Biz yozgan kodlarni, ya'ni skriptlar. Sahnaga yangi spritlarni qanday joylashtiriladi? Darsda boshidan oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, o'rganib oldingiz. Sahna fonini qanday usullar bilan bezash mumkin? Sahna fonini o'zim ko'rsatib beraman. U ham shu spritga o'xshaysiz. Spritga o'xshatib, chizib, mana shular orqali foydalanib, chizib, bo'yab, qo'shimchalar chizib, kvadratlar, shakllar, masalan, mana aytamanda, ko'k tanlab turib, to'qroq turib, to'g'ri matga yozsa bo'ladi. Salom. Ko'rmayapti. Sababi boshqa qadi. Endi shuni xuddi shuni. Shuni sarg'ida qilib turib. Ochiqini. Salom. Davay. Salom. Mana, so'z olishlaringiz, qo'shimchalar qo'shishingiz, har xil ishlar qilishingiz mumkin. Sahna fonini qanday usullar bilan bezash? Endi yangi rasmni hosil qilish algoritm yozib keling. Algoritm yozib keling. Ya'ni kod yozib ko'ring. O'zingiz ham bilimlaringizni tejab, albatta sinab ko'ring. Keyin darsda o'tilgan asosiy atamalarni daftaringizga o'chiring. Ya'ni script, sprite, sahna kabi narsalarni eslab qoling va daftaringizga ko'chiring o'quvchilar. Obuna bo'lib, like bosish esdan chiqmasin albatta.